Aziz vatandaşlar, Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti İsmat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun biz sizning huzuringizga 3-chi marotaba chiqyapmiz. 1-chi marotaba biz Torontodan 140 va 200 kilometr olisda joylashgan tog'lar bag'ridagi bir go'zal maskanga ketayotgan paytda yo'ldagi taassurotlarimiz bilan birinchi marta chiqdik. 50-45 daqiqa. Ikkinchi marotaba biz mana shu go'zal dam olish maskaniga kelganimizdan keyin sizning huzuringizga ikkinchi marotaba chiqdik. Bugun biz 3-chi marotaba yana mana shu dam olish maskanidan Torontodan 150 va 190 kilometr olisda joylashgan dam olish kottejlari, dam olish maskanlaridan sizning huzuringizga chiqyapmiz. Sababi hozir bizga xabar keldi, Ukraina saylovlarida Pyotr Poroshenko, men aytgandek, mag'lubiyatga uchrab Vladimir Zelenskiy Ukraina prezidenti etib saylangani haqida xushxabarlar. Birinchi bo'lib Amerika Qo'shma Shtatlaridagi taniqli o'zbek diplomati Toshpolat Yo'ldoshev menga xabar qilibdilar. 72% Zelenskiy, 18-28% Poroshenko va Poroshenko mag'lubiyatga uchraganini rasman tan olgani haqidagi xabarlar keldi va eng so'nggi xabarlarni Hasan Yo'ldoshev bizga yuboribdi. 80% xalq Zelenskiyga va 18-20% ukrainaliklar Poroshenkoga. Demak, juda katta yutuq bilan men boya aytganimdek, Zelenskiy janoblari o'z Ukrainaning yangi prezidenti etib tayinlangani haqida xabarlar oqimi kelyapti. Men bugun Kanadaning Toronto shahridan 200 kilometr olisda joylashgan tog'lar va archazorlar yon bag'ridagi so'lim bir dam olish maskanida sizning huzuringizga favqulodda holatda chiqyapman. Sababi Ukrainadagi saylovlarda Vladimir Zelenskiy g'olib chiqdi va u Ukrainaning navbatdagi prezidenti etib saylandi. Pyotr Poroshenko bugun ikkinchi turdagi mana shu saylovlar jarayoni so'ngida mag'lubiyatga uchraganini tan oldi va u Ukrainaning yangi prezidenti Zelenskiy saylanganini butun dunyoga ma'lum qildi. Bu ham bir mardlik, bu ham bir jasorat. Mana sizga demokratiya, mana sizga haqiqiy oshkoralik davri. Taniqli o'zbek jurnalisti Karim Bahriyevning bir maktubini men uning siyosiy portretida e'lon qilganman. Ismat aka, bu dunyoda odam bir marta yashaydi. Shu qisqa umr davomida demokratiyani, oshkoralikni ko'rmay o'lib ketish naqadar adolatsizlik deb yozgan edi Karim Bahriyev. Bizga demokratiyani ko'rib, u yerda o'z nomzodimizni qo'yib, g'olib bo'lish baxti nasib etmadi. Taqdir va qismat bizga ana shunday alamli va achchiq bir qismatni ro'yo ko'rdi, ravo ko'rdi. Lekin bugun O'zbekistonda adolat va diyonat tamoyillari g'alabasini ta'minlashga bel boylagan prezident Shavkat Mirziyoyev tufayli o'zbek xalqi, uning avlodlari, uning ertangi kunidagi adolat va diyonat tamoyillarini to'la to'kis hayotga tatbiq eta olishiga men bugun ishonaman. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti sifatida erta bir kun bizning davlatimizda ham
haqiqiy liderlar, xalq orasidan yetishib chiqqan qahramonlar, yo'lboshchilar, davlat va mamlakat rahbarligiga kelishiga men ishonaman. Shuning uchun ham biz, meni ko'rib turgan 100 minglab, millionlab dunyo o'zbeklari Shavkat Mirziyoyevning muzaffar bayrog'i ostida Shavkat Mirziyoyevning muborak g'oyalari bilan hamisha olg'a boramiz va O'zbekiston prezidentining yo'lida paydo bo'layotgan har qanday g'ovlarni, to'siqlarni, qarshiliklarni yengib Mirziyoyev bizga ato etgan o'zbek xalqining porloq kelajagi sari olib boradigan oydin va nurafshon yo'ldan hech qachon tayilmay, tayrilmay olg'a qadam tashlab boraveramiz. Aziz do'stlar, eslatib o'taman, siz muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Torontodan 170-200 km olisda joylashgan tog'lar yon bag'ridagi so'lim oromgohdan olib borayotgan qisqa 5-10 daqiqalik dasturini tomosha qildingiz. Biz bu dasturga ekstrenni deydi rus tilida, favqulodda holatda chiqishga qaror qilganimizning sababi hozirgina Ukrainada Poroshenko mag'lub bo'lib, Zelenskiy prezident etib saylangani haqida xabarlar butun dunyo matbuot organlarini to'ldirib tashladi. Demak, biz Pyotr Poroshenkoni mardligi uchun hurmat qilamiz endi. Holbuki u juda ko'p bizning e'tirozlarimizga sabab edi, lekin u birinchi bo'lib o'zining mag'lub bo'lganligini O'zbekistonga eng yaqin qo'shni bo'lgan Ukraina davlati bugun o'zining yangi prezidenti qilib Zelenskiy janoblarini saylaganini butun dunyoga ma'lum qildi. Demak, Pyotr Poroshenko ham Ukrainaning boshqa prezidentlari kabi Ukrainada yashab, siyosatga kuzatuvchi bo'lib ishtirok etishi va Ukraina tarixida munosib o'ringa ega bo'lishini bugun tasdiqladi. Men yana bir bor Ukraina xalqini Vladimir Zelenskiydek yangi prezidenti bilan muborakbod etaman. Bu O'zbekiston uchun, O'zbekistonga o'xshash boshqa qardosh respublikalar uchun achchiq saboq bo'lishini aytish bilan birga mamlakatda demokratik jarayonlarni, matbuotni ochish, hur va erkin so'z erkinligini ta'minlash borasida prezidentlar oldida turgan eng muhim vazifalardan biri ekanligini yana bir bor aytib o'tmoqchiman. Aziz do'stlar, biz ekstrenni sabshene deydi. Sovet davrida birdaniga eshitirishlar to'xtab, mana shunaqangi siyosiy ko'rsatuvlar e'lon qilinardi. Men bugun ana shunday qildim, sababi biz hozir dam olayotgan paytda men birdaniga jangovar holatga kirib, men aytdim, meni nemedlinna televizorga olinglar, nimaga olinglar va butun dunyo o'zbeklarga murojaat bilan 5-10 daqiqada chiqishim kerak. Chunki Ukraina prezidentlik saylovida Pyotr Poroshenko mag'lub bo'lib, uning raqibi Vladimir Zelenskiy bugun prezident etib tayinlandi va Pyotr Poroshenko mardlik qilib, o'zining raqibi g'olib chiqqanligini butun dunyoga ma'lum qildi. Aziz do'stlar, bizning navbatdagi dasturimiz, demak, Torontoga borgandan keyin davom etadi. Hammalaringizga baxt-saodat tilab qolaman. Omon bo'ling. Navbatdagi ko'rsatuvga qadar. Rahmat.